Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting. Assalomu alaykum tabiat ixlosmandlari. Sizlar bilan Zahriddin Flowers pitomligidan Ismoilbek. LANDSHAFT ustidagi jurnalining o'tgan sonini juda ham maroq bilan ko'rdim va aynan Londonlik Bahrom akamizning ko'rsatuvlarini boshqacha ishtiyoq bilan kuzatdim. U yerda jonli devorlar hosil qiluvchi o'simliklar haqida ma'lumot berib o'tibdilar. Londonda u yetishtiriladigan. Shundan kelib chiqib, bugun aynan jonli devor hosil qiluvchi o'simliklar haqida sizga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Unday bo'lsa boshladik. Mana men sizlarga bu hozir vibrunum o'simligi haqida gapirib o'tmoqchiman. Vibrunum o'simligi doim yashil o'simlik hisoblanadi va hozirda bu o'simliklardan jonli devor hosil qilish uchun juda ham keng foydalanilmoqda. Vibrunumlar bizning o'zbek tilida kalina deb ham nomlanadi. Ularning chiroyli gullashi hamda barglarining chiroyli yashil tusdaligi sababli bog'bonlar o'rtasida juda ham o'zgacha ardoqlanadi. Vibrunum o'simliklari juda ham baquvvat, adaptatsiyaga juda moslashuvchan, ya'ni issiqda ham, salqinda ham yetishtirish imkoni mavjud bo'lganligi sababli buni ekishni maslahat beramiz va aynan hozirda yangi qurilayotgan bino inshootlar oldini bezash maqsadida ushbu o'simlikdan foydalanib kelinmoqda. Vibrunum o'simligi o'zining yorqin tusdagi yashil barglari bilan va qishda yoki yoz paytlarida o'zgaruvchi tuslanuvchi, ya'ni sarg'imtir rang bilan ham ajralib turadi. Vibrunum o'simligining gullari hamda o'zi sizning LANDSHAFTingizga juda ham o'zgacha ko'rk beradi. O'zbekiston tabiati juda ham ajoyib yerda hududda joylashganligi sababli bizda bahor ham, yoz ham, kuz ham va qish ham o'z o'rnida va o'z joyida keladi. Qolaversa, bizning yurtimizda har xil o'simliklar mavjud va ushbu o'simliklar juda ham adaptatsiyaga kirishadi. Bizning navbatdagi o'simligimiz fatini o'simligi, ayniqsa oxirgi 2 yil ichida butun O'zbekiston, ya'ni butun Toshkent shahrimizni mana shu kabi o'simliklar bezab bormoqda. Fatini o'simligi o'zining yorqin qizil tusdagi bargi va qolaversa yozdagi yashil ko'm-ko'mtir barglari bilan ajralib turadi. Ushbu butani biz jonli devor hosil qilishda ishlatsak juda ham samarali foyda beradi. Sababi bu o'simlik ham qishin yozin barg to'kmaydi va qishda yilning sovuq fasl sovuq paytlari qip-qizil barglari, qolgan paytda esa yashil barglari bilan bizning LANDSHAFTimizni bezab juda ham chiroyli ko'rinishga olib keladi. Tabiat sevarlarga yana qo'shimcha ma'lumot sifatida bir gap aytib o'tishim kerak. Ushbu o'simlikni barcha o'simliklar bilan birga yaxshi kombinatsiyaga kirishganligi sababli doim yashil o'simliklar, daraxtlar yoki boshqa ko'p yillik o'tlar bilan birga bemalol ekib ishlov berish mumkin. Doim yashil o'simliklarni hajmi, bo'yi va uning o'z suratiga qarab ikki turga bo'lishimiz mumkin. Bilamizki, o'simliklarning har xil hajmda, har xil bo'yda o'sganligi sababli baland, past ko'rinishda bo'lishi mumkin. Past ko'rinishdagi o'simliklarga men misol qilib, mana shu beriskelet o'simliklarni misol qilib keltirmoqchiman. Beriskelet o'simligi doim yashil o'simliklar sifatida parvarish qilinadi. Bizning O'zbekistonda, aynan bizning poytaxtimiz Toshkent shahrida ham eng urfga kirgan buta hisoblanadi. Buni istalgan shaklga kiritish, istalgan uslubda qirqish bilan ham farqlanib turadi. Beriskelet o'simligi asosan issiq, quyoshli joyga ekiladi. Sababi bular quyoshdan juda ham o'zgacha ko'rk oladi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, yashil barglarning cheti oqish tusga kiradi. Ya'ni bu bizning bog'bonlar tilidan aytganda pyostra list, ya'ni yo'l-yo'l bargli bo'lib turadi. Buni ekishda uncha ko'p texnologiya yoki juda ham ko'p bir mehnat sarf etish shart emas. Sababi biz bilamiz, O'zbekistonda juda ham ko'p tarqalgan birichina o'simligining zamonaviy shakli hisoblanadi. Ya'ni birichina o'simligi bark to'kadigan o'simlik sifatida
qaralsa, bu o'simligimiz doim yashil barg, ya'ni qishin yozin barg to'kmasligi bilan ajralib turadi va shunisi bilan biruchinadan ustun hisoblanadi. Uning har xil tusdagi navlari bor. Navbatdagi o'simligimiz ham doim yashil o'simliklar qatoriga kiradi. Bular haqiqiy jonli devor hosil qiluvchi o'simliklar vakili deyishimiz mubolag'a bo'lmaydi. Sababi butun Yevropa davlatlari, aynan qolaversa shu Turkiya, Germaniya, Polsha, Italiya va shu kabi boshqa davlatlarni aynan mana shu o'simlik devor qilib bezagan. Ushbu o'simlik nomi o'zbek tilida Kavkaz lavr olchasi, bog'bonlar tilida esa lavra vishna kavkazka deb nomlanadi. Bular juda ham baland bo'yli, ya'ni bo'yining balandligi 3.5-4 metrgacha boradi. Bu esa shundoqqina bizning hovlimiz yoki bizning devorimizni hosil qilish uchun yetarli balandlikni tashkil eta oladi. Ushbu o'simlik o'zining yam-yashil barglarini qishin-yozin saqlab turgani bilan bir qatorda bahorda chiroyli oppoq gullari va kuzga borib o'zining mevalari bilan ham sizning devoringizni o'zgacha qilib bezab turadi. Ushbu o'simlikni sug'orishga kelsak, uncha ham ko'p suv shart emas. Sababi bu ham salqin, ham issiq joyga moslashib ketadi, lekin issiq joyda o'zining tim yashilligini saqlab qoladi va siz sug'orishingiz haftada 2 marta, yoz kunlari esa 3 marta. Qolaversa ustidan suv sochish ham mumkin. Mana mendan chap tarafda vatani Yaponiya, Xitoy bo'lgan Visteriya, ya'ni glitsiniya o'simligi. Ushbu o'simlikdan ham jonli devor hosil qilish mumkin. Biroq bizda ushbu o'simlik juda ham kam import qilingani, kam olib kelinganligi va bizni yetishtirish birmuncha qiyinligi sababli bundan jonli devor emas, balki har bir xonadon sevib qurgan o'zining tapchanlari, turli xil kalavatlarining yonini o'rash va o'zlariga shu tepa tarafdan salqinlik yaratish uchun bundan foydalanish mumkin. Glitsiniya o'simligi juda ham chiroyli gullari bilan farqlanib turadi. Buning ham juda ham shirin ifori bor. Gullarning rangi oq, siyoh rang va boshqa ranglarda bo'lib turadi va gullari boshqa o'simliklarning gullaridan farqli o'laroq uzumga o'xshab shokili-shokili bo'lib osilib gullaydi. Ularning gullash davri may oyiga to'g'ri keladi. May oyida gullagandan so'ng o'zining uzunchoq urug'larini hosil qiladi. Urug'lari pishib yetilgandan so'ng esa barglari bilan bezak berib turadi. Agar bizning yozimiz cho'zilib ketadigan bo'lsa, issiq bo'lsa, ular yana bir marta gullashga kiradi. Agar to'satdan sovuq keladigan bo'lsa, barglarini to'kib, qishki uyquga ketadi. Bahrom akam aytganlaridek, French Lorin o'simligi oldida o'tiribman. Ushbu o'simlik ham doim yashil o'simlik sifatida parvarish qilinadi. Bizning Toshkentda, O'zbekistonda ham import qilib olib kelinish boshlandi. Bu o'simlikni faqat bizda jonli devor qilib ekishga birmuncha hali to'liq sharoit yaratilmagan. Sababi bu bizning yurtimizga endi olib kelinayotganligi sababli, buning birinchidan tan narxi qimmatligi, qolaversa buning o'sishi uchun kerak bo'ladigan tropik, ya'ni salqin, sersuv havo iqlimi suvliroq bo'lgan iqlim kerak bo'lganligi sababli ham bundan jonli devor hosil qilish bizda uncha muvaffaqiyatga olib kelmaydi. Biroq biz buni o'zimizning xonadonimizda xonaki gul sifatida parvarish qilishimiz yokida yakka holatda hovlining salqin bo'ladigan qismida yetishtirishimiz, ammo qishda buni plyonka bilan o'rab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va bizda bu o'simlik Aukuba nomi bilan mashhur. Uning barglari aytib o'tganingizdek tilla-tilla dog'lardan iborat, tilla rangli dog'lardan iborat. O'zining chiroyli shu sariq tilla rang va yashil barglarining ko'rinishi bilan bizning bog'imizda o'zgacha bir ko'rinish berib turadi. Navbatdagi daraxtimiz holli daraxti, ya'ni Londonda buni holli daraxti deb atashar ekan, bizda esa ilex, ya'ni bog'bonlar tili bilan aytganda padub o'simligi hisoblanadi. Ushbu o'simlik ham doim yashil o'simliklar oilasiga kiradi. O'zining qattiq barglari va bargidagi tikanaklari bilan ajralib turadi.
Ushbu o'simlikni O'zbekistonga yaqin 3 yil ichida import qilish boshlandi. Ya'ni bu davlat o'zi avatani O'zbekiston emas, bizda ham madaniylashtirib, mahalliylashtirib kelinmoqda. Ushbu o'simlik aytib o'tganimizdek doim yashil, uning xususiyatlari boshqa doim yashil o'simliklar singari hisoblanib, faqat buning gullashi va meva solish davri o'zgacha, ya'ni buning mevalari qishda pishib yetiladi. Qishda pishib yetilgan mevalari qizil tusga kiradi, ungacha esa yashil tusda bo'ladi. Gullash davri esa mana shunaqangi yozning o'rtalari, iyun, iyul yoki avgust oylariga borib yetish ham mumkin. Ularning gullari shirin hidga ega, ya'ni kishi bilmas shirin hidi mavjud bo'lib, boshqa hasharotlarni, o'simliklarni o'ziga juda ham jalb qiladi. Ushbu o'simlik doim yashil o'simlik sifatida bizda aytib o'tganimdek shu narxi, qimmatligi va uncha keng tarqalmaganligi sababli bizda yashil devor hosil qilishdan ko'ra uni yakkaxon holatda landshaftga bezak berish sifatida ekib boriladi. O'ylaymanki, yaqin fursatlarda, tez kunlarda bizga madaniylashtirib, mahalliylashtirilgandan so'ng ushbu o'simlikdan ham Buyuk Britaniyada, Londonda ko'rganingizdek jonli devor hosil qiladigan holatda yetishtiramiz. Mana biz Zahiriddin Flores bitomligiga kiraverishda yaratilgan mo'jaz bog', mo'jaz landshaft oldida turibmiz. Bahrom akam o'yladilarki, O'zbekistonda archalardan jonli devor qilish uchun hech qanday namuna yo'qmi, shunaqa o'simlik yo'qmi deb o'ylaganlari tabiiy bo'lishi mumkin. Biroq mana biz sizlarga hozir jonli devor hosil qiluvchi o'simliklarni aynan shu bir jonli devor hosil qilib turganini ko'rsata olmadim. Biroq bizning mana shu kiraverishdagi mo'jaz landshaftimizda ko'rishingiz mumkinki, tuya archasi, ya'ni sarf archasidan farqli tuya archasidan ishlov berilgan jonli devor hosil qilingan asar namunasi turibdi. Ushbu archalar shu Londonda ham bor, lekin Bahrom akam ko'rsatganlari sarflar, ya'ni majvenliklarni ko'rsatdilar. Majvenliklar juda ham bizning iqlimimiz issiq bo'lganligi sababli quyoshdan juda ham tez kuyish holatlari bor. Shu sababli ham majvenliklar, ya'ni sarflardan qilingan jonli devorlar uncha ham biz istagan, biz xohlagandek ijobiy samara bermaydi. Shu sababli bizda O'zbekistonimizda, iqlimimizda shu quyoshga juda ham moslashib turib beradigan va quyoshdan kuymaydigan sharq tuyasidan foydalanish juda ham keng targ'ib etilgan bizning yurtimizda va mana shu yerda ham aynan sharq tuyasidan ishlov berilganligini ko'rishimiz mumkin. Tuyalar boshqa archalardan farqli jihati mana shunaqangi issiq, sovuq sharoitda ham juda ham yaxshi o'zini holatini saqlab turadi. Ya'ni qish qanaqangi kuyish yoki qurish holatlari kuzatilmaydi va ortiqcha ishlov berish, ortiqcha oziqlantirish yoki boshqa bir bizning dinimizni, tabimizni xira qiladigan hech qanaqangi uning salbiy jihatlari mavjud emas. Shu sababli ham biz sharq tuyalaridan shunaqangi jonli devorlar hosil qilishda foydalanamiz. Mana aziz tabiatsevarlar, sizlarga yurtimizda O'zbekistonda yetishtirilayotgan jonli devor hosil qiluvchi o'simliklar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qildim. Ko'rsatuvlarimiz davomida sizlarga ular haqida batafsilroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va so'ng so'z o'rnida men Londondagi Bahrom akaga juda ham katta rahmat aytib o'tmoqchi edim. Londondagi ajoyib tabiat manzaralarini inson qo'li yaratgan, ammo insonning ko'zi ishonmaydigan san'at asarlarini bizga taqdim etib bormoqdalar. Qolaversa, mana shu jonli devor hosil qiluvchi o'simliklar haqida ham juda ham chiroyli ma'lumotlar berib o'tdilar. Va Bahrom akamga men Toshkentdan salom aytib qolaman. Qolaversa, Bahrom aka sevgan Mexican smoke bush o'simligi aynan bizning pitomnikni ham besab turibdi. Xudo xohlasa yana bizning yurtimizga kelsalar, bizning pitomnik tashrif buyursalar, o'zlari ham ko'rishlari mumkin va bizda bu o'simlik skumpiya deb nomlanadi. Aytganlardek sekin o'sadi. Qolaversa, uning chiroyli qip-qizil barglari bizning landshaftimizni juda ham ajoyib qilib bezaydi.
Biroq biz bundan joli devor emas, yakkaxon holatda landshaft zebr sifatida foydalanamiz. Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting.